Xalq Demokratik Partiyası Markaziy Kengashi media markazida ijtimoiy himoya yagona reyestri, ehtiyojmand aholiga imkoniyatlar va yangiliklar mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Davra suhbatida ijtimoiy muammolarni hal etishning mutlaqo yangi tizimi, ijtimoiy himoya yagona reyestri ishlashini to'g'ri tashkil etish, ijtimoiy himoya uchun ajratilayotgan mablag'larning manzilli va maqsadli ishlatilishi ustidan deputatlik nazorati, mahalliy kengash deputatlari tomonidan o'rganishlar yakunlari Navoiy viloyati misolida tahlil qilindi. Partiyamiz tomonidan yagona ijtimoiy reyestr tizimi bo'yicha barcha hududlarga, barcha hududlarda o'rganishlar olib borish rejalashtirilgan, ayni kunda ishlar boshlangan. Bugün günge gelip Jizzax ve Navoiy viloyatida o'rganish natijalari tahlil qilinyapti. Bevosita yagona ijtimoiy reyestrda hududlarda o'rganish ishchi komissiya deymiz, ishchi guruhimizga hududdagi moliya bo'limlari, bandiga ko'maklashish markazi vakillari va ijtimoiy himoya milliy agentligining xodimlari jalb qilingan. Biroq ijtimoiy nafaqalar avtomatik tarzda tayinlanishi tufayli ba'zi kamchiliklar ham yuzaga kelayotgani aniqlangan. Respublika bo'yicha 2 million 100 mingdan ortiq aholi ijtimoiy yagona reyestrga kirib moddiy yordam olayotgan bo'lsa, shulardan 5-6% o'ziga to'q xonadonlar ham, o'ziga to'q oilalar ham borligi aniqlanyapti. Bu esa o'zimizdan bilishimiz mumkinki, yagona ijtimoiy reyestrning ham yanada hali rivojlanishi kerak, yanada takomillashtirish kerakligi aniq bo'lyapti. Shu ma'noda prezidentimiz tomonidan ijtimoiy himoya milliy agentligi tashkil etildi. O'ylaymizki, partiyamiz o'z o'rganishlar natijalari bo'yicha tahliliy natijalarini o'sha agentlikka bersak, tizim yanada takomillashtiriladi. O'rganishlar natijasida o'sha yagona ijtimoiy reyestrga kiritilgan 2 million 100 mingdan 100 ming oilani qaytadan inventarizatsiyadan o'tkaziladi. Haqiqiy real hayot, real holat o'rganilib, qoldirish yoki qoldirmaslik xulosasi tahlil qilinadi. Deputatlar va soha mutaxassislari ishtirokida muhokama qilingan bu masalalar yechimi yuzasidan takliflar ham berildi. Ayrim hollarda oilalarda ro'y berishi mumkin bo'lgan o'ta og'ir ijtimoiy vaziyatlarda tizimga istisno tariqasida deputat xulosasi yoki mahalliy kengashlar qarori asosida arizani hisobga olish masalasi ham atroflicha muhokama qilindi.